Man ajrashaman siz bilan, yashamayman. Nimaga? Ana, ajrashgan qizlar mazza qilib yuribdi. Gullar oladi, mashinalar oladi, mana bunaqa karusellarda uchadi, suvlarda cho'miladi. Ajrashamiz. Ey, nimadir Lolo, kim eding Lolo? Kamil Lolo. Ana blogermi, ana yeridan shashgan? Ayni qo'yaverasiz. Sani videolaring deb men xotinim bilan ajrashdim. Sen ana gullar olib, mashinalar olib yurarding-ku, nima qilyapsan bu yoqda? Hammasi yolg'on ishonaverasizmi? Показуха uchun aytaman. Dadasi! Ya tavba qildim. Nima qilyapsiz siz bu yoqda? A siz ana ko'mkok suvlarda cho'milmoqchi edingiz, karusellarda uchmoqchisiz, nima qilyapsiz? Men mana Lologa ishonib aldanib qoldim-da. Men sizni shunday yaxshi ko'raman, og'zingiz tutab ketsa ham yaxshi ko'raveraman, yirtiq ishtonlaringizni ham yaxshi ko'raman, katta kallangizni ham yaxshi ko'raman. Yarashaylik. Bizni sevgimiz boshqacha.